Yaqinda farzandli bo'lgan o'zbek mashhurlari xonanda Dilnoz Hakimova ilk bor ona bo'ldi. U farzandini 16-iyun kuni dunyoga keltirdi. Dilnoz qiz farzandiga Amani deb ism qo'ydi. Arab tilidan tarjima qilinganda bu ism orzular, ezgu niyatlar va umidlar ma'nolarini anglatadi. Dilnoz shifoxonadan chiqqach samimiy tabrik yo'llagan barcha yaqinlari va muxlislariga minnatdorlik bildirdi. Xonanda Shirin Zoitova ikkinchi bor ona bo'ldi. U qizini 16-iyun kuni dunyoga keltirdi. San'atkor oilasida yana bir qizaloq dunyoga keldi va unga Aylen deb ism qo'yishdi. Turmush o'rtog'i xonanda va bastakor Nodir Zoitov bu quvonchli xabarni ijtimoiy tarmoqlarda ulashib, yangi mehmonni iliq so'zlar bilan kutib oldi. Xotinning Yasmina ismli yana bir qizi ham bor. Bloger va tadbirkor Narminjon ham ilk bor onalik baxtiga erishdi. U 2-iyun kuni dunyoga kelgan o'g'liga Muhammad Ali deb ism qo'ydi. Narminjon ushbu quvonchli xabarni ijtimoiy tarmoqlarda ulashib, o'g'lini muhabbatimiz mevasi deya kutib oldi. Biz ham barcha baxtiyor ota-onalarni chin dildan tabriklaymiz. Farzandlari sog'lom, baxtli va umrli bo'lib ulg'aysin. Sizga chaqaloqlarning qaysi ismi ko'proq yoqdi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Surxondaryoliklar kanalini bizda kuzating va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.